barchaga assalomu alaykum aziz darslar bilan Naksirtv kanali hamda Kamina Orif Ahmedov. Qadrli yurtdoshlar, qadrli boks muxlislari, ushbu videoyimiz boks terminlariga bag'ishlandi. Ya'ni bundan 2 kun avval Didi Rastinnikli muxlisimiz boks terminlari haqida video chiqarishimizni so'ragan edilar. Ushbu video aynan Didi Rastinnikli muxlisimizga bag'ishlandi. Siz uchun okay. Azizlar, agarda sizda ham boks haqida qiziqarli bir g'oya, videoga g'oya bo'lsa, ideya bo'lsa, kommentariyada yozib ketishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Iloji boricha ushbu ideyani, ushbu g'oyani video qilib olib chiqishga harakat qilaman. Azizlar, ushbu videoni boshlamasdan avval sizlarga Telegram kanalimizni ham tavsiya etib ketaman. Chunki YouTube kanalimizdan ko'ra Telegram kanalda yangiliklar ko'proq chiqadi va tezroq chiqadi. Bu borada O'zbekistonni birinchimiz. Shuningdek, YouTube kanalini, Boxer TV YouTube kanalini faqatgina bir o'zim yig'sam, Boxer TV'da 5-6 ta boksni yaxshi tushunadigan adminlar bor va ular yangilikning birinchilardan bo'lib kanalga tashlashga harakat qilishadi. Bir narsani eslatib o'tgan bo'ladim, ushbu terminlarni sizlarga ma'nosini tushuntirib, men aqllilik qilyapganim yo'q. Yurtimizda boksga qiziqish kundan kunga oshib bormoqda va ayrim o'sha ajnabiy so'zlar, xorij so'zlarini yurtdoshlarimiz tushunmasliklari mumkin. O'sha boksga asta-asta qiziqib kelayotgan yurtdoshlarimizga ushbu so'zlarni ma'nosini tushuntirib ketishga harakat qilyapman. Azizlar, sizlarni ko'p kutmagan holatda ushbu videorolikimizni boshlaymiz. Dastlabki boks termini bu eliminator. Eliminatorni ko'pchilik boks muxlislari yaxshi tushunsa kerak. Endi qiziqib kelayotgan boks muxlislariga aytib o'taman. Eliminator bu, agar siz futbolni yaxshi tushunsangiz, umuman boshqa sport turlarida ham bor, yarim final degan narsa bor, ya'ni finalgacha bir qadam, agarda finalga chiqsangiz, sizda chempionlik, chempion bo'lish imkoniyati paydo bo'ladi. Yarim final bu qaysidir ma'noda eliminator. Ya'ni boksda chempionni kamarini himoya qilish muddati yetib kelgach, o'sha boks organizatsiyasi qaysidir ma'noda yarim final tashkillashtiradi, ya'ni saralash jangi yutgan bokschi chempionga qarshi ringga ko'tarilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bizda navbatdagi boks termini bu pay-per-view, ya'ni tarjimasi to'la-to'la prosmotr degani, ya'ni PPV'ga faqatgina dunyoning top darajadagi bokschilari chiqadi. Hamma bokschilar ham chiqavermaydi. 2019-yilda esa to'xtatgan bo'lsam, PPV'ga Errol Spence hamda Mikey Garcia jangi PPV bo'ldi. Shuningdek, Errol Spence'ning Shon Porter'ga qarshi jangi, Crawford'ning Amir Khan'ga qarshi jangi, Pacquiao Thurman jangi va 2020-yil boshida fevral oyida Tyson Fury hamda Deontay Wilderning janglari PPV tizimida o'tdi. Adashmasam o'rtacha endi Amerika televideniyasi ancha rivojlanib ketgan. O'sha jangni televideniya orqali ko'rish uchun muxlislar uyda turib pul to'lashlari kerak. Bilmadim, taxminan 7 dollarmi, 8 dollarmi. Bu narsaga buncha qiziqib qolmaganman. Bir narsani sizlarga yetkazib o'taman. DAZN streamingida PPU sistemasi mavjud emas. To'g'ri, DAZN'da kuchli bokschilar talaygina Joshua bor, Golovkin bor, Canelo bor, lekin DAZN'da PPU sistemasi mavjud emas. Chunki DAZN shundoq ham bokschilarga anchagina yaxshigina gonorar to'laydi. Mana shu narsani eslatib o'tgan bo'lardim. DAZN streamingni sotib borish uchun adashmasam oyiga 8 dollarmidi, xullas yiliga 100 dollar obuna puli to'lab qo'yish kerak. Edi nazarimda bir yil oldin olgandi. Bizda keyingi boks termini bu prospekt, ya'ni kelajagi porloq bo'lgan, yengilmay kelayotgan, mag'lubiyatga uchramay kelayotgan yosh bokschi. 2018-yilda yil prospekti bo'lish nomzodiga hamyurtimiz Murodjon Ahmadaliyev qo'yilgan. O'sha payt nomzodlar qatorida Yaron Ennislar, Teofimo Lopeslar, Filipp Xirgvichlar bo'lgan. Lekin ushbu nominatsiyada Teofimo Lopes g'alaba qozongan. 2019-yilda esa yil prospekti nominatsiyasiga hamyurtlarimizdan Isroil Madrimov qo'yildi. Isroil Madrimov, Virgil Ortiz, yana o'sha Yaron Ennis, yana bir qator bokschilar raqiblik qilishdi. Ushbu nominatsiyada yana amerikalik bokschi Virgil Ortiz g'alaba qozondi. Virgil Ortiz ham haqiqatda juda ham kuchli bokschi. Undercard. Undercard'ni ko'pchilik boks muxlislari yaxshi tushunishi kerak, chunki ko'pgina bokschilarimiz endigina professional boksga o'tib kelyapti va endigina professional boksda o'z o'rnini topib olyapti. Asosan chempion bo'lgunlarcha bokschilar, ko'pgina bokschilar undercard janglarda ring ko'tardi. Ya'ni birgina jang oqshomida birgina chempion jang bo'lmaydi-ku. 7 ta, 8 ta, hattoki 10 ta janglar bo'ladi bitta jang oqshomida.
to'rt raund, dastlab to'rt raundning janglari, keyinchalik olti raund, sakkiz raundning janglari o'tkazib olishadi. Chempionlik jangidan tashqari o'sha misol uchun chempionlik jangi kechki payt 10 da 11 da boshlansa, 8 da 9 da boshlansa, ungacha jang oqshomlari soat 5 6 to'rt dan boshlansa, o'sha to'rt dan boshlab chempionlik jangiga tushib kelayotgan bokschilarning barchasi ham qat janglarda ring ko'tarilgan bokschilar edi. So главный бой, ya'ni so main event. Bu asosiy jangdan bitta avval ringga chiqadigan bokschilar. Ya'ni so главный бойga ham anchagina kuchli prospektlar, hatto chempionlik janglari ham qo'yilishi mumkin. Chunki so главный бойгacha, ya'ni chempionlik jangdan bitta avvalgi janggacha muxlislar arenani to'ldirgan bo'ladi. So главный бойда 2019-yilda ikkita bokschimiz ringga ko'tarildi. Madison Square Garden'da oktyabr oyida ikkita bokschi sahnaga oktyabrda ringga ko'tarilgan. Israel Madrinov Golovkin hamda Jirivenko jangida so главный бойga chiqdi. Israel Madrinov ringga ko'tarilganda Madison Square Garden muxlislar bilan to'lgan edi. Shuningdek, oktyabr oyining 18-sanasida Qudratulla Abdug'ahhor Luis Callazoga qarshi jangi Beterbiyev hamda Gvozdik janglarining so главный бойда bo'lgan edi. Qudratulla Abdug'ahhorov ham ringga ko'tarilganda arena muxlislar bilan to'lgan edi. Hattoki Qudratulla Abdug'ahhorovning jangini ayrim raundlarni super og'ir vazn toifasidagi hozirgi chempion Tyson Fury ham sharhlab borgan edi. Bizda navbatdagi termin bu pound for pound, ya'ni vazn toifasidan qat'iy nazar reyting. Top 10 talik asosiy reytingni The Ring nashri chiqardi. To'g'ri boshqa nashriyotlar ham chiqardi, ESPN, Bolobattar boshqalar ham chiqardi, lekin eng asosiysi bu The Ring nashri, ya'ni top 10 talik chiqardi. Hozirgi kunda 1-o'rinda Canelo, 2-o'rinda Vasiliy Lomachenko vazn toifasidan qat'iy nazar reytingni deyapman. 3-o'rinda Naoya Inui yaponiyalik bokschi, 4-o'rinda Crawford, 5-o'rinda Aleksandr Usyk, adashmasam 6-o'rinda Errol Spence, 7-o'rinda Gennadiy Golovkin, 8-o'rinda Francisco Estrada, 9-o'rinda Peter Beef, 10-o'rinda Manny Pacquiao. Qaragan bo'lsa ham bokschi hozirgi kunda pound for poundda. Ya'ni ushbu top 10 dagi bokschilar vazn toifasidan qat'iy nazar top bokschilar hisoblanadi. Yana bir narsani qo'shimcha qilish mumkin, balki Murodjon Ahmadaliyev o'z vazn toifasida yana bir kamarni birlashtirsa, ushbu pound for poundga kirib olish imkoniyatini qo'lga kiritishi ham mumkin. Unanimous decision. Xabaringiz bor, boks jarayonini 3 ta hakam baholab boradi. Agar 3 ta hakam ham to'liq etgan jang davomida bitta bokschini 3 ta hakam ham g'olib deb baholasa, ring announcer by unanimous decision, ya'ni hakamlarning bir ovozli qaroriga ko'ra deb g'olibni e'lon qiladi. Majority decision. Bu esa agarda o'sha 3 ta hakamdan bittasi durang natijani qayd etib, 3 ta hakam bitta bokschini g'olib deb baholasa, ushbu holatda majority decision deb e'lon qilinadi. Split decision. Split decision deb juda ham qiyin holat bo'ladi. Split decisionni sizlarga qanaqa ta'riflab berish mumkin? Ana Murodjon Ahmadaliyevning jangini eslak, jang tugagandan keyin birinchi hakam Daniel Romanni olib deb e'lon qildi. Ikkinchi hakam Murodjon Ahmadaliyev. Uchinchi hakam esa Murodjon Ahmadaliyev dedi va split decision. Ya'ni bitta hakam buni deydi, ikkita hakam buni deydi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumot shulardan iborat edi. Qo'ldan kelgancha boks terminlarini sizlarga tushuntirishga harakat qildim, qo'ldan kelgancha. Azizlar, Boxer TV'ni bitta Instagramda, Telegramda, TikTokda kuzatib boring. Shuningdek, Telegramda bizni Boxer TV guruhimiz bor, 500 dan ortiq ishtirokchilar bor. O'sha guruhda sizni kutib qolamiz. Sizlar bilan Ortiq Ahmedov bo'ldi, Boxer TV bo'ldi. Ko'rishguncha azizlar.